Xotima o'rnida yaxshi ko'rgan har bir tanishimizga, qarindoshimizga va notanish yurtdoshlarimizga o'zbek tilida xitob aylamoqchimiz. Ushbu murojaatimizni ajabo deb nomladik. Ajabo umr o'tmoqda deb tinmasdan hayqaramiz u, qalbimizda bu umrning chindan ham o'tib borayotganiga afsus nadomat topa olmaymiz. Ajabo, qo'limizdagi 1000 so'm masjidga berishga, Alloh uchun ihson qilib yuborishga ko'plik qiladi-yu, bozorga naqadar oz. Ajabo, maxfiy qolganimizda 1,5 soat zikr qilishimiz biz uchun 1 hafta o'tib ketgudek uzoq tuyuladi-yu, 90 minut futbolni xotirjamlik bilan kuzatib, qanday o'tkazib yuborganimizni bilmaymiz. Ajabo, agar futbolni qo'shimcha vaqtga o'tiladigan bo'lsa, naqadar hayajonlanib turamiz-u, Ramazondagi qo'shimcha namozdan uzoq deb nolaymiz. Ajabo, duoda so'zlar naqadar topilmaydi-yu, g'ibatda shu qadar quyilib keladi. Ajabo, Qur'ondan bir sahifa o'qish naqadar qiyin-u, darakchidan 30 bet naqadar oson. Ajabo, bir necha daqiqa masjidda naqadar uzoq-u, navbatdagi serial qarshisida naqadar oz. Ajabo, xonanda qarshisida oldingi qatorlarga naqadar intilamiz-u, Xudovando uyida so'nggi saflarda turishga havasmandmiz. Ajabo, odamlarga juma ma'ruzasini esda saqlab, boshqalarga yetkazish naqadar og'iru, g'avoy va mishmishlarni tashib yurish naqadar yengil. Ajabo, odamlarning u bo'pti, bu bo'pti degan cho'pchaklarga ishonamiz-u, Parvardigorning haq so'ziga shubha qilamiz. Ajabo, dunyoning istalgan matohini intizor ko'zlarimiz bilan kutamiz-u, namoz vaqti deyarli o'tib ketsa ham, unga hech qancha tayyorgarlik ko'rmaymiz. Ajabo, serial qahramonlarini naqadar sevib, ularni kuyib pishib muhokama qilamiz u masjidda yonimizda turgan namozxonni tanimay o'tib ketamiz. Ajabo, har kim jannatga kirishni har qancha tamaa qiladi-yu, buning uchun bir nima qilish, gapirish yoki ishonish kerakligini hech qancha o'ylamaydi. Ajabo, ertagacha bu hayratlarning asl sababini o'rganishga